Assalomu alaykum. Spark mashin geldi. Klapın zazori chiqadi, klapın zazor koyduk da payda etmedi. Даже toza golobka ham koyduk resprituarlar bilan. Shundan payda etmedi. Oxiri ustamız şatunni polisinden dedi, haqiqatdan açık qarasak. Aynen Porsche polisinin o'rtasiga yelanib ketgan ekan. Shuni hisobina ses berib turgan ekan. Xudo xolasa toza qilib Porsche polisini qo'yib bosamiz. Kamki. Ha. Uni hisobina u usta. Polisga moy chiqadigan teshik bor bunda. Lekin o'rni bor, klashdan o'rni bor, shatonda yo'q. Bundan davleniyaga moy chiqib, kelib, mana shu yerdan quyish kerak polisga. Porschening ichi bilan kelib. Ana shu yerda ayib bo'lgan buni. Shu teshik yo'q buni. Shuni hisobini yegan qo'ying Porsche'ni. Polis. Klashda o'rni bor. Şunun hesabına yaxshi moylanmagan sababli polis yeb ketgan. Yuribga ajoyib ekan. Mana. Polisni shunday shatonni qo'ysa. Mana. Ya toza polismi ya bu? Toza emas bu. Toza ko'nasimi? O'zi o'tgan qaray o'tirmaydi shatonni. Şu tarzda kuyib tashlagan. Mana. Mana shu yerdan bundan kelgan moy quyilib, uni moylab tashlash kerak. Ish jarayonida. Moylamagan sababli polis 144 ming kilometr yurgan mashin polisdan o'zi stuk ochib o'tiribdi. Bo'ldi, xudo xolasa shu polis qo'ysak, qutulamiz bu mashinani.